savdogarlar ustozi hisobchiga dars bo'ldi bir kuni abdulloh bilan ilmiy majlisda o'tirgandik odam ko'p edi savol berguvchilar ham talaygina bir kishi shunday savol berdi ustoz alloh nazdida kuchli mo'min kuchsiz mo'mindan ustun ekan shuni bizga izohlab bera olasizmi abdulloh tabassum bilan odaticha odamlarga bir qur nazar soldi keyin so'rovchiga qarab javob bera boshladi siz haqsiz kuchli mo'min afzaldir alloh buyruqlarini bajarib qaytariqlaridan qaytgan barcha bandalarini yaxshi ko'radi ammo har tomonlama kuchli mo'minni afzal biladi agar mo'min kishi jismonan moddiy tomondan aqlan kuchli ilmi baland bo'lsa jamiyat undan naf oladi boy bilagi baquvvat aqli to'la kishiga fitnachilarning nayranglari o'tmaydi u yashab turgan jamiyatda axloqsizlik urchimaydi bo'lmag'ur odatlar shakllanmaydi agar shunday kishilar jamiyatda ko'paysa ayollar xor erkaklar qul bo'lib qolmaydi mamlakat mustaqil bo'ladi agar o'z fikriga ta'siriga ega vijdonli kishilar kam bo'lsa mamlakat og'zidagina mustaqil bo'ladi aslida boshqa davlatga qaram, uning yo'rig'iga yurib turgan bo'ladi axloqsizliklar riboxo'rlik foizga pul oldi berdi qilish qotilliklar tuhmatlar begunohlarning zindonga tashlanishi avj oladi shuning uchun har bir aqlini tanigan kishi ilimli, jang san'atini o'zlashtirgan va albatta boy bo'lishi kerak musulmonlar mana ayni damda shu sifatlari bilan dunyoga mashhurdir biror mamlakat ularga qarshi chiqa olgani yo'q agar moliyaviy mustaqillikka harakat qilinmasa jang san'ati o'rganilmasa har tomonlama ilm olinmasa har bir og'zi shaloqning va har bir suyuqoyoqning so'zi hikmat hayoti ibrat bo'lib qoladi o'tirganlar abdullohning so'zlarini zo'r qiziqish bilan tingladi shunda bir kishi oldiga yaqin kelib ustoz 700 yuz dirham qarzim bor bir yildan beri to'planib shuncha bo'pti qarz egasi yoqamdan ushlab bermaganimga qo'ymayapti men uchun shu pulni to'lab tura olasizmi qurbim yetsa qaytaraman xudo xohlasa dedi yerga qarab beraman dedi abdulloh va hisobchiga bir xat yozdi Hatto shu xatim senga yetib borsa va ma'nosiga tushunsang uni olib borganga yetti ming dirham berib yubor deyilgandi xatni boyagi muhtoj kishi olib ketdi u yetib borgach undan xo'jayin qancha berishini so'ragan u yetti yuz dirham degan xatda yetti ming dirham yozilgan anglashilmovchilik bo'libdi deya u qaytadan xat yozgan xatning mazmuni quyidagicha xo'jayin xatda ozgina xatolik bo'tibdi pul so'ragan odam sizdan 700 dirham so'ragan ekan siz 7000 deb yozibsiz aniqlik kiritib yuborsangiz men pulni berib yuborardim abdulloh indamay quyidagi mazmunda xat yozdi shu xatim senga yetib borsa va ma'nosiga tushunsang uni olib borganga 14000 dirham berib yubor agar sen mening xodimim bo'lsang aytganimni qil agar men sening xodiming bo'lsam o'rnimga kel men sening ishingni qilay men ushbu hadisi sharifni eshitgach savobidan umidvorman ibn abbos roziyallohu anhudan qilingan rivoyatda rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar kimki bir musulmon birodariga to'satdan bir xursandchilik keltirsa ta alloh taolo uning gunohlarini kechirib yuboradi men ham u birodarimga kutilmaganda bir xursandchilik keltirishni xohladim ana shu voqeadan keyin abdulloh biror joyga pul chiqarmoqchi bo'lsa hech birimiz sababini so'ramaymiz hisobchi ayniqsa anchagacha uning ko'ziga qaray olmadi ushbu saboq unga katta dars bo'lgan edi